kimyoviy reaksiya tezligi 36 oltinchi test a modda 2 molekula b modda bilan reaksiyaga e kirishib s moddani hosil qiladigan reaksiya tenglamasi bo'yicha moddalarning boshlang'ich konsentratsiyalari a modda 0.2 mol taqsim litr b modda 0.2 mol taqsim litr s modda 0.1 mol taqsim litr reaksiyaning o'rtacha tezligi 0.02 mol taqsim litr minut bo'lsa 2 minutdan keyingi moddalarning konsentratsiyalarini hisoblang Xo'p. a modda b modda bilan reaksiyaga kirishadi va reaksiya natijasida C modda hosil bo'ladi b moddadan 2 molekula ishtirok etadi reaksiyada Reaksiyaning o'rtacha tezligi berilgan 0.02 mol taqsim litr minut minutiga 0.02 mol taqsim litr modda reaksiyaga kirishadi degan. ko'paytirilgan minut endi 2 minutdan keyin deyapti mana shu tezlik bilan 2 minut vaqt o'tsa agar 0.04 mol taqsim litr mol modda o'zgaradi bu reaksiyani o'rtacha tezligi bo'yicha reaksiyada koeffitsiyenti 1 bo'lgan moddalarning tezligiga teng bo'ladi reaksiyani o'rtacha tezligi koeffitsiyenti 1 bo'lgan moddaning tezligiga teng ya'ni a va C ni A, b moddan tezligi bundan 2 marta katta bo'ladi ya'ni 0.04 ko'paytirilgan yani 2 0.08 bo'ladi 0.08 mol nol taqsim litr minut yo'q nol taqsim litrni o'zi bu konsentratsiya chunki mana bu tezlik bo'lsa b modda uchun 0.04 mol taqsim litr minut bo'ladi bu b modda uchun tezlik bu esa a va s modda uchun ya'ni reaksiya tenglamasida koeffitsiyenti bir bo'lgan moddalar uchun tezlik reaksiyani o'rtacha tezligiga teng bo'ladi mana reaksiyani o'rtacha tezligi b modda uchun esa ikki marta katta bo'ladi reaksiyani o'rtacha tezligidan chunki olti koeffitsiyenti ikkiga teng endi ikki minutda a moddadan reaksiyaga kirishadi nol butun nol to'rt mol b moddadan reaksiyaga kirishadi nol butun nol sakkiz mol dastlab a modda bor nol butun bu ava s modadan reaksiyaga kirishadi nol butun nol to'rt mol ikkalasini ham yonda koeffitsiyenti bir ho'p endi a moda dastlab nol ikki mol bor edi nol ikkidan ayiramiz nol butun nol to'rtni a modda qoladi nol butun o'n olti endi b modda b modda nol butun ikki bor edi nol butun reaksiyada ishtirok etdi reaksiyaga kirishadigan modda a va b o'sha uchun bulardan ayiramiz konsentratsiyasini kamayadi reaksiyaga kirishayotgan moddalarniki nol o'n ikki qoladi b modda s modda esa reaksiya natijasida hosil bo'layotgan modda s modda nol bir bo'lsa nol butun nol to'rt s moddaga qo'shiladi mana bu demak nol butun o'n bo'ladi s modda demak javobimiz nol butun o'n olti butun o'n ikki butun o'n degan bo'lishi kerak ya'ni d varianti nol butun o'n olti butun o'n ikki nol